Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, sementalda bunaqangi zo'rlarini ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugun sanamiz 13-iyul, haftani muborak juma kuni. Hammalarni juma ayyomlari bilan tabriklayman. Akalar, bizda mana 10 bosh sementallarimiz bor. Hammasi zotga tushadi. Narxlarini ham o'ta arzon qilib qo'yamiz akalar. Mana ko'ringlar. Cha cha. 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 Yur. Yoshlari ham aka shu 14-15 oylik shular. Bo'ylari 1.35 dan baland kelaveradi. 1.35 ko'ring. Endi 1.40 ham chiqib qolsa kerak-ku, endi sal pastroqda aytaveramiz. 1.35 kelaveradi mollar bo'yi. Bunaqangi zo'rlaridan boqaman degan aka-ukalar bo'lsa, narxlarini ham o'ta arzon aytamiz akalar. Bitta ish boshlab qo'ydik. Shu ishimiz o'xshabroq turibdi. Xudo xolasa yaxshilikka sotyapmiz. Shunga sal yo'lida qilib aytamiz narxlarini. Obunachilar, bular manzilda aytadigan bo'lsa, Qo'qon shahar, Dang'ara tumanida, G'umoyli mahallasi. Soni 10 ta akalar. 10 ta. Hammasini ko'chati zo'r terib-terib olingan muqalar. Telefon nomerlarimizni ham aytib ketamiz. Narxlariga kelsak, bularda narxlari bitta joyga aka-ukalar 37,5 dan kamini qilib beraman ozgina akalar. Bitta joyga xudo xolasa 37,5 dan xayrini qilib beraman akalar. Mana arqa boshlarni qaranglar, mana oyoqlarni qaranglar. Bitta aylantiraylik. Nomerlarimiz 90 566 15 05. Narxlari aka shu aytildi, 37,5 dan kamini qilib beraman akalar. Telefon qilaverasizlar. Cha cha. O'zi yopishtirib, chiroyli qilib aytildi. Cha cha. Turishini qarang, mana uni. Cha. Qoch, qoch. Qoch. Aka ukalar, qiziqinglar mana. Mollarda hali maqtab, anaqa qilmaymiz. O'zini o'zi mollar maqtaversin. O'zini o'zi ko'rsatsin mollar. O'zi tushungan tushunadi. Bitta ko'rib molni semental boqib yurgan aka ukalar bilishadi. Akalar, nomerlar aytdik, telefon qilaverasizlar bemalol. Hammalaringga chorvalingga baraka. Telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar. Qisqagina video bo'ldi.